Pashma, Cristiano Ronaldoni urib yiqitishdi. Ana endi nima bo'lsa, xotini ham yig'layapti. Bechora Cristiano. O, bu Messini aftini qaranglar, xursand bu bechora, yutamiz deb. O, moshinchaga o'tqirib qaytyaptilar Cristiano Ronaldoni, o'ynash kerak-ku bu. Xavfli vaziyat, gol urishdi ana. Cristiano Ronaldo yo'qligi uchun Messi foydalandi ana, bitta golni urishdi. Yo, давление вообще. И ikkinchi gol. Hozir Cristiano Ronaldo qaytsin, ko'rasizlar. Ana, Cristiano Ronaldo ham qaytdi. Ana endi o'yinni ko'ramiz, do'stlar. Cristiano Ronaldo gol! Офсайд-ku. И давление. Hay, do'stlar, e'tibor bermaymiz. Cristiano Ronaldo здесь, всем пизде, хорошо. Ana endi qani Cristiano gol! Messi-ku bu. И давление вообще. Messi gol urdimi? To'p Ronaldoda. Ronaldo ana gol urdi. Birinchi golni Ronaldo urdi. Ha, молодец, otangga rahmat. Qani ikkinchi gol ana. Ana Ronaldo здесь, всем пизде, хорошо. Messi jonga nima bo'ldi? Messi jon, uring qani. Qani Ronaldo? Qani uchinchi gol! Молодец! Jonga ursin murabbo. Kallani ishlash kerak deyapti Ronaldo. Ronaldoning muxlislari bormi? Bittadan like bosamiz. Qani Ronaldo yana bitta, to'rtinchi gol! Urra!